Zulayxoni profillariga kirsanglar, bizning videomizni ham ko'rasizlar. Qaynanam bilan qo'ygan edik, chunki qaynanam ham shu mahsulotlardan ichib, zo'r ozva oldim deb aytgan edilar. Bu yoqda IQ booster bor. Buchi shunaqa zo'r narsa, ani miyalarni ishlatib tashlaydigan narsa. Kechki payt iftordan keyin men sizlarga tavsiya qilaman. Buni ham bitta chashkaga solib ichib olasizlar, uje miyani shunaqa ishlatadi. Kimdir kechki payt dars qilmoqchi bo'lsa, farzandinglar dars qilish kerak bo'lsa yoki o'zingiz qanaqadir dissertatsiyalar bormi, diplom ishinglar bormi, mana shunaqa ishlaydigan yoki bitta kitobni ochib o'qimoqchisiz, albatta mana shuni ichib oling. Haqiqatdan zehningizni boshqacha rivojlantiradigan narsa. Undan tashqari energiya beruvchi mana bunaqa kokteyllardan ham bor. Xullas kalom, Zulayxo Usanova bilan o'zlari bilan maslahatlashsanglar, sizlarni kontrol qilib, qaysi mahsulot sizlarga kerak bo'lsa, o'shani tavsiya qilib, narxlarini ham cho'tki qilib beradilar. Bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi Zulayxoga.